Xo'sh, Peter, sanga meni filmim yoqdimi? To'g'risini ayt. Juda ham zo'r kino ekan. Boshqa ko'rmayman. Ha, kuchuk. Doktor Bek Strangeboyev. Zo'r yangiligim bor. Hamster sotuvga chiqibdi. Tezroq ko'ring. Sizniki necha ekan? Men ko'rolmay qoldim. Hamster bizni aldab ketdi. Undan go'ram foyda olmaysan. Eh, bilardim. Xudoga soldim. Kolam qani? U kolaga men ham pul tashlagandim. Xolodilnikni ochsam turgan ekan. Nima qilibdi? 1 litrlik edi-yu. Ichsam ichibman-da. Ichmay har baloq bo'g'ir kuchuk. Tort kimniki edi? Uni ham yedingmi? U mani tortim edi. Uni men tug'ilgan kunimga olib qo'ygandim. Uzr, bilmabman. Happy birthday to you. Sanday kristallarni yotoqxonadan haydash kerak. Ha, Jamshid, gapir, seni nosingdan men chakib qo'yganman. Battar bo'l. Happy birthday to you. Sog' bo'l, Nargiz. E, qoshingga bitta shukur.